Yana-chi, baliq ovlab o'tirishgan ekan. Suvdan katta qon baliq sakrab chiqibdi. Anvarni yeb qo'yay debdi. Zo'rg'a qochib qutulibdi, lekin patinkasini chishlab olibdi. Laqmaning kallasi tarozining pallasi. Nega endi laqma bo'larkanman? O'zim ko'rdim patinkasini. Orqasi yirtilib yotibdi. Yirtiq bo'lsa, koptok tepgandir, lang o'ynagandir. Bo'lar bo'lmas gaplarga ishonganingizdan keyin laqma bo'lasiz, Taroziyaxon? Ha, endi chunki tarozi bo'lib qoldikmi? Opajoningiz hazillashyapti. Xafa bo'lmang, bolam. Lekin rostdan ham, hamma eshitgan gapiga ishonib ketaverish aqlli odamning ishi emas. Taroziga kelsak, guzardagi sabzavot furushni tarozisini ko'rgansiz-a? Ikkita pallasi bor. Doim liqillab turadi. Qaysi tarafiga narsa qo'ysa, o'sha tomoni pastga og'ib ketadi. Soddik ish ham shunaqa. Kim nima desa, laqqa tushib, o'sha tomonga og'ib ketaveradi. Qani, ovqatingizni yeng, sovib qoladi.